Assalomu alaykum. Demak, uchinchi yuntimizdan davom etamiz. Unit uchinchidan davom etamiz, lekin bugun Raymond Murphy darsligimizni ikkinchi darsi. Ya'ni uchinchi dars ekan devor. Men uch ya'ni unit uchinchida to'xtaganmiz. Ikkinchi video darsimiz. Demak, I'm doing present continuous. Ayni hozirgi paytda qilyapman. Qilyapman. Ha, Toshkentcha qilib aytsak, qilyapman. Namangancha aytsak. Xo'p. Qilib turuvdim, ketib turuvdim. Va hokazo. Mana shu mavzular. Ayni paytda qilayotgan ish harakatlaringiz. Ayni paytda. I'm eating deb qo'ygan rasmda. Tagida she's eating, she's not reading. U ovqat yeyapti, u kitob o'qimayapti. It's raining, the sun is not shining. Yomg'ir yog'yapti, quyosh charaqlamayapti. We are running. Biz yuguryapmiz. They are running, they are not walking. Ular yuguryapti, ular yurmayapti. Demak, present continuous gapda to be'lar bilan birga keladi va fe'llarga ing qo'shimchasi. O'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, ing, ana bo'lay endi sharmanda ham bordik. O'sha ing deymizu, ing, o'shalar fe'lga qo'shilib keladi. Mana I, men, to be'ni qo'yamiz. Am teaching. Teach ing. I am teaching. Men dars beryapman. You are watching. You are watching. You kelyapti, to be kelyapti, fe'lga ing qo'shilyapti. You are watching. Sen tomosha qilyapsan. Shunaqa nima qilayotgan bo'lsa shuni aytaveramiz va kim qilayotgan bo'lsa ham I am deyavermaymiz. Masalan, otam uxlayapti. I am sleeping emasda. Sen uxlamayapsan-u. Otam uxlayapti. My father is sleeping. Judda speakingni rivojlantirishda shu bolalarda muammo bo'ladi-da. Haligi mana buni ishlatmaydi. Miyani ishlatmasdan sal ishlatish kerak. Baribir speakingda ba'zi o'qituvchilar aytadi-da, gapiravering, bosavering. Man o'zim aytaman. Ba'zi o'qituvchilar emas, o'zim ham shular qatorida bosing, ol, gap yo'q, bosish kerak, lekin baribir mana uni sal ishlatish kerak-ku. To'g'rimi? Aqlini ishlatmasdan gapiraveradi. Bir xil o'quvchilar bor, endi hozir esimda yo'q, har qanaqa holat juda ko'p holatlar uchraydi-da. Haligi o'qituvchilarga ham qiyin haqiqatdan. Faqat iltimos, kim qilyapti o'sha ish harakatini? Shuni boshida aytib oling. Men siz bo'lsangiz I am deysiz. Sen demoqchi bo'lsangiz you are deysiz. U bo'lsa he is, she is, it is, we are deb aytasiz. I am working deb qo'ygan tagidagi jadvalda Tom is writing a letter. Tom xat yozyapti. She is not eating. U yemayapti. The telephone is ringing. Telefon jiringlayapti. We are having dinner. Biz kechki ovqatni qilyapmiz. Dinner have bilan keladi. Ya'ni have bu yerda ovqat yemoq, ichmoq ma'nosini beradi. Zavtrak qilyapman. I am having breakfast. Obed qilyapman. I am having lunch. Kechki ovqatni qilyapman. I am having dinner, supper. Misol uchun. Ya'ni have yemoq, ichmoqni o'rnini bosib kela oladi va bunga ing qo'shilishi mumkin. Agar biz yeyapmizsizlar, mana kitobdagidek we are having dinner desiz bo'ladi. You are not listening to me. Sen meni eshitmayapsan. The children are not doing their homework. Bolalar o'zini uyga, umuman bolalar uyga vazifalarini qilmayapti. Demak, tagida yana o'sha yozgan. I am working, she is wearing a hat, they are playing football. I am not watching a television degan misollarni bergan. Nima demoq? Nima degani birinchi? I am working, ishlayapman. She is wearing a hat. U shlyapa kiyib olgan. They are playing football. Ular futbol o'ynashyapti. I'm not watching television. Men televizor ko'rmayapman. Xo'p, men demoqchi. Xo'p, nimaga bu misollarni bergan? Ish harakat ayni paytda bo'layotgan. Lekin uchun. Buni siz tushundingiz endi kitob. Mabodo tushunmagan bo'lsangiz demoqchi. O'tmishda ham bo'lmagan, kelajakda ham bo'lmagan, hozir bo'lyapti. Please be quiet deb misol bergan tegida. Sokin tush degani bu. Jim jim bo'l. I'm working, ishlayapman. Hozir ishlayapman. Look, qara. Joe is wearing a new her new hat. Joe o'zining yangi shlyapasini kiyib olibdi. Don't go out now. Ko'chaga chiqma hozir. It's raining. Yomg'ir yog'yapti. Where are the children? Bolalar qayerda? They are playing in the garden. Ular bog'da o'ynashyapti. On the telephone. Telefonda we are having dinner now. Biz telefonda qarang, suhbat bo'lyapti-da. Biz kechki ovqatni qilyapmiz. Can you phone later? Kechroq qo'ng'iroq qila olasanmi? Bu yerdagi misollar yana o'sha tepadagi tushunchamizni qaytartirib yotibdi.
Aynı paytda bo'layotgan ish harakatlar uchun present continuous. You can turn television off, I'm not watching it. Bola bu yerda tushuntiryapti, zerikib qolishingiz mumkin-da. Lekin zo'r gaplar bor-ku, shu gaplarni siz ishlating, baraka topkur. Marhamat, ishlatsanglar-chi. ING qo'shish ma'nosi appendix bor, 4-appendixga o'tsangiz, appendix degani o'sha kitobni nima desam ekan, orqa tomonida bo'ladi, mana masalan 220-chi betda qanday yozilish qoidalari haqida tushunchalar bergan. Paytiki bularni ham tushuntirishga harakat qilaman. Mana come, smoke, write kabi oxir i bilan tugagan fe'llarda i solib tashlab ing qo'shib yuborasiz. Running, sit, run, sit, swimlarga ing qo'shganingizda o'zi ikkilanadi. Running ikki dana, sitting double t, swimming, lie, die kabi so'zlarda i tushib qolib y qo'shiladida ing bilan urib yuborasiz. Mana kitobda yozib qo'yibdi do'stlar. Yana o'sha gap bu yoqdagi misolini, ya'ni mashqlarni qilib orqa tomondan tekshirib tushunsangiz yaxshi, tushunmasangiz ozgina tushunishga harakat qilasiz va shunda ham tushunmasangiz endi biz unga ko'mak beramiz do'stlar. 4-chi uyit nima debdi? Xuddi shu mavzuni savol shakli. Nimadir qilyapman, nimadir qilyapsan, nimadir qilyapti edi-ku boya. Xuddi shu narsani qilyapmanmi, qilyapsanmi, qilyaptimi, quvossanmi, yoki quvonmanmi, quvotdimi, qilutdimi, qilussanmi, mana shu narsa. Ya'ni yapman. Nima masalan, qarang. I'm teaching. Men dars beryapman. Am I teaching? Men dars beryapmanmi? You are watching. Sen meni ko'ryapsan. Are you watching me? Sen meni ko'ryapsanmi? Xuddi to be'ni oldinga chiqarish o'rgatgandim, buni ham xuddi shunday to be'ni oldinga olib chiqib qo'yasiz, bo'ldi, masala hal. Savolga aylanadi, qoladi. Da. He is watching television. U televizor ko'ryapti. He is edi. Siz oldinga chiqaring. Is he watching television? Yoki she is running. U yuguryapti. Is she running? U yuguryaptimi? Bo'ldi, masala hal. Men o'zimcha tushuntirdim. Endi bu yerda kitob bo'yicha ham tushuntiramiz. Positive va question deb qo'ygan. I am ing, he, she, it is ing, we, you, they are ing. Bu oddiy shakli. Endi qarang, am I ing? Is he, is she, is it ing bo'lsa savol bo'ladi. Are we, are you, are they ing? Are oldinga chiqyapti. Rasmga qarang, what are you doing? Nima qilyapsan? To be'lar what'lardan oldinga, so'roq almoshlardan oldinga chiqolmaydi. Are you feeling okay? O'zingni yaxshi his qilyapsan? Yes, I'm feeling fine. Yaxshi his qilyapman. Is it raining? Yomg'ir yog'ayaptimi? Yes, take an umbrella. Ol zontingni. Why are you wearing a coat? It's not cold today. Nima uchun sen kurtka kiyib olgansan? Bugun sovuq emas u. What's Roy doing? Roy nima qilyapti? He's cooking the dinner. U kechki ovqatni qilyapti. What are the children doing? Bolalar nima qilyapti? They are playing in the garden. Bog'da o'ynayapti. Look, there is Jane. Qara, u yerda Jane bor. Where is she going? U qayerga ketyapti? Demak, bolalar o'sha gap to be'lar oldinga olib chiqasiz. Bo'ldi, ko'p ko'p narsa kerak emas. Mashqni qilish jarayonida ham tushunasiz. Mana tegidagi misolda ham shuni bergan. The word order in this question is. So'zlarning tartibi bu holatda o'zgaradi deb to be'larni oldinga beryapti. Is, are, ega, subject ya'ni va ing. Is he working today? Is Mr. Smith working today? Where are they going? Where are those people going? Va hokazo. Bularga qisqa javob berishim yes I am, no I'm not. Masalan, sizga aytaylik kimdir ishlayapsam, are you working today? Yes I am, no I'm not. Endi what, when, which, where so'roq olmoqchilar bilan kelsa, unda to'liq javob berasiz. Masalan, where are you working? Qayerda ishlayapsan desa, yes I am deyamiz. Unda to'liq aytamiz. I am working at school. I am working at home. Uyda ishlayapman, maktabda ishlayapman. Tushunyapsizlar-a? Mana shu, agar so'roq olmoqchilari qatnashsa to'liq, qatnashmasa qisqa javob berib qo'yasiz. Yes I am, no I am not qo'yasiz. Are you watching me? Yani tomosha qilyapsanmi? Nima deysiz siz? Izohlarda qoldiring. Va 4-chi mashqni, uyga vazifalarni qiling, tekshiring, tushunsangiz yaxshi, tushunmasangiz harakat qiling va shunday ham tushunmasangiz biz yordam beramiz.
va yana aytmoqchi bo'lgan gapim, iltimos qilamiz bizni video darslarimizni do'stlaringizga ulashing. Like tugmasini bosish qanchalar qiyin, ko'ryapsizu, manfaat olyapsizu do'stlar. Iltimos sizdan o'sha bizni rivojlanishimiz uchun, bizlarni ko'proq siz azizlarimizga videolar olishimiz uchun bizga ko'mak bering. Biz qanchalar ko'p promotor bo'lsa, qancha ko'p like bo'lsa biz ilhomlanamiz. Shaxsan men ilhomlanaman. Demak, ko'p odam kuzatyapti deyman va yanada ko'proq mehnat qilishga mana shu sizning mehnatingiz sababchi bo'lishi mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.